Sadrni ayni yetadi. Millatni yo'q qilish uchun otish shart emas. Ularni faqat bilimsiz qilib qo'ysangiz bas. Faqat u so'zlarni o'qigan insongina ayta oladi. Xuddi Cho'lpon aytgandek, uyg'onganlarning vazifasi o'zgalarni ham uyg'otishdir. Bo'ladigan el deydi, bir-birini botirim deb qo'llab-quvvatlaydi deydi. Bo'lmaydigan el bir-birini go'shtini yeydi. Mana bergan savol bilan sizni dardingiz uyg'ondi. Er yigitlar o'lmaydilar. Men abadiy yashayman. Hatto bitta mutolachi qolsa ham. Ko'p kitob o'qiydigan insonlarni yana bitta dunyosi bo'ladi. Degan aytadi. Insonlar nima uchun donishmandlarga pul bermaydilar-u, gadoylarga pul beradilar. Bu muammoni qanaqa qilib hal qilish mumkin? Agar o'zinglar kitob o'qimasanglar, bolalaringlarni otib tashlasanglar mumkin. Ishonasizmi? Qancha kitobni qimmat sotib olsangiz, uni shuncha qadrlab o'qirkansiz. Bu dunyoda dedi, jannatni his qila olasiz dedi. Qanaqa qilib desam, ilm ahli bilan suhbat. Ilm ahliga yaqinroq yuraylik. Assalomu alaykum. Millat umidi ko'rsatuvini navbatdagi sonida yana har doimgidek kim chiqarkin deb o'ylayotgan yoshlarimiz, ota-onalar va bizni kuzatayotgan insonlar. Bugungi insonni shu qadar qadrli deb bilamanki, sababi yaqindagi Erkin aka Bozorov olib chiqqan va ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan bu ilmli insonni Millat umidi ko'rsatuvimizga taklif qilamiz. Chunki haqiqatdagi millatimiz umidlari, ya'ni bizada chaqiriladigan 3 ta insondan biri ekan deb biz yoshlarimizga aytdik va bugungi ko'rsatuvimiz mehmoni tanishing Xayrulla aka Asatov. Xayrulla aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Xush kelibsiz. Juda ham xursand bo'ldik kelganingizdan. Nega aynan sizni chaqirganimiz, aynan o'sha Erkin aka Bozorov bilan bir 5 minutlik bo'lgan suhbatinglarda va u yerda ishlatgan so'zlaringizda man juda ta'sirlandim. Nega? Chunki faqat u so'zlarni o'qigan insongina ayta oladi va jamiyatda yoshlarimizni uyg'otish uchun sizdagi insonlar bizni ijtimoiy tarmoqdagi sahnamizda ko'rinishi kerak va insonlarga kitob o'qishlikni tatbiq qilib, ya'ni rag'batlantirishimiz kerak deb sizni taklif qildik. Rahmat, salomat bo'linglar. Agar imkoni bo'lsa, o'zingiz haqingizda qisqa va aytsangiz, mani juda ham ko'p savollarim ko'p, o'sha savollarga o'tsak. Rahmat. Assalomu alaykum muxlislar, salomat bo'linglar. Endi gapimizni boshlaymiz. Gapirsa juda gap ko'p. Allohning nomi bilan boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Asatov Xayrulla 1988-yilda Eski shahar Qorasaroy degan joyda tug'ilganmiz. Adam, 3 ta opam, bitta singlim. Tilangan o'g'il hisoblanaman. Adam juda niyat qilardilar o'g'il bersin deb. Men tug'ilganimda rosa xursand bo'lib ketgan ekanlar. Katta odam bo'lsin deb niyat qilganlar. Shu nima qildik? O'qidik. Maktabda o'qidik. Yaxshi o'qimaganman. Yo'q, yaxshi o'qiganman. Men 4-sinfgacha yaxshi o'qiganman. 4-sinfgacha yaxshi o'qidimda bir kuni bir ustozim meni boshqa ustoz kirdi. Boshqa ustoz kirdida katta harflar bilan yozib qo'ygan edim. Tushunmagan edim. Urib, shunaqa urishib berdilar. Shu bo'yi dars tayyorlamadim. Lekin tarixdan, adabiyotdan yaxshi edim. Maktab o'zida yetib olib, xuddi ertakda aytib berardim. Qiziqardim. Bolalarning o'rtasida hali ham hurmat qilishadi. Sal hurmatlik. Hayotim juda приключениялi, sarguzashtli o'tgan, juda-juda sarguzashtli. Bu kitobga 6 yilcha bo'lib qoldi kirib kelganim. 6 yilcha bo'lib qoldi kirib kelganim. Shu hayotdan olsang ta'lim bera olmaydi bir muallim deb. Boshida ko'p insonlar ishonmaydi. Bu ishimni men 12 ming so'mdan boshlaganman. 12 ming so'm. Boshqa pulim yo'q edi. Kasal bo'lib qoldim oxirgi paytda. U tarixi gapirsa ko'p. Kasal bo'lib qoldim. Uyda ko'p yotib qoldim. Ko'p 5 oycha yotdim. Ish ko'chaga chiqishga qo'rqib qoldim. Juda ko'p xavfli narsalar bo'ldi. Uylangan edim o'sha payt. Keyin adam rahmatli pasiyani aytadigan gaplari bor edi. Erkak kishini qo'llab-quvvatlash kerak, erkak kishini qo'llab-quvvatlash kerak. Tur bolam, bo'ldi, ishlagin dedilar. Chiqdim ishga. Oddiy somsaxona. Odamlar bilan yashayman-da, odamlarsiz yasha olmayman. Somsaxona 25 ming so'm berdi, 5-6 yillik gap. Lekin o'sha yerda yana hayotga kirib ketdim. Keyin yoqmadi, sekin chiqdim. Vavilovlik eng boy odam bor, o'qigansizlar. Bitta olaman dedim, to'xta dedim, buni o'qiganman, yana bitta olaman dedim. 12 ming so'mga 2 ta kitob sotib oldim oltinini. Sotishni bilaman, yoshligimdan savdoda ko'p ishlaganman. Olib sotdim. Keyin shu bo'lib kitob ichiga kirib qoldim. Lekin kitob ichiga kirgan paytingizda siz nafaqat kitob sotasiz, balkida kitobni o'qiysiz. O'sha chunki Erkin aka bilan bo'lgan suhbatda asosan o'qigan kitoblaringizdan ichidagi kvotalar deymiz, o'shalarni aytib o'tdingiz. O'shaning uchun biza suhbatimizga chaqirib turganimiz. Mani hozir o'ylantirayotgan narsalar, man hozir siz bilan suhbatimizni boshlashimizdan oldin pastda ko'rishdik. Pastda ko'rishdik, bular gapirishni boshladilar. Yo, to'xtang, to'xtang deyman. Nega deydilar? Chunki bu gaplashishimizni tabiiy chiqishini va bu hozirgi aytayotgan gaplaringizni bizada ekranda gapirishingizni istadim. Ya'niki o'sha narsalarni, hozirgi aytadigan gaplaringizni bu yoqda gapirishingizni istadim. Lekin man sizni hattoki videoda ham ko'rganimda, ko'p kitob o'qiydigan insonlarni yana bitta dunyosi bo'ladi. Aynan o'sha dunyoni hech narsaga alishmaslik to'g'risida ko'rsatdik va siz o'zingizda kitob olib kelib turib, kitobni aynan bir sahifasini manga o'qitirdingiz va shu sahifani bilan biza suhbatimizni boshlasak degan fikrga keldim. Deni Didroni kitobini o'qiyapman. Hayotdan ta'lim olamizda. Hayotdan ta'lim olganda man o'ylab ko'raman, Olloh beraveradi. Bu Deni Didroni hozir sizga taklif qilganingizdan keyin mana shu boshlog'ida o'qidimda, juda kuchli gap gapirildi. Fransiyada revolyutsiya paytida nima bo'ldi bilasizmi? Deni Didro yozyapti. Bizda hurmatli insonlarning joylari o'zgardi. Bizda hurmatli insonlarning joylari o'zgardi. Juda kuchli gap. Kim endi bilasizmi? Bizda hurmatli insonlar endi zodagonlar va boylar emas. Bizda haqiqiy ilm egalari, ilm ahllari bizda hurmatli inson bo'ldi. Bu juda kuchli gap. Boylar emas, ilmli insonlar. Ular o'zlarining oldlaridan kitoblar chiqarishdi. Hatto zarariga ham. Keyin bizaga haligacha bu narsa yo'q. Ular kichkina, kichik-kichik kitoblar ishlab chiqarishni boshlashdi. Bu kitoblar juda qulay. Nima uchun? Bularni cho'nchakka solib yursangiz bo'ladi. Yevropaning yuksalishiga ham kichik-kichik kitoblar sababchi bo'lgan. Bu kitoblar noqulay, ularni ko'tarib yurish noqulay bo'ladi. Keyin u boyagi kuchli gapni gapirdik-ku. Bu boshqachasiga ham gapiriladi. Ilm deydi. Shon shuhrat, obro', mansab istamaydi. Ilm toju taxt va boylik ham istamaydi. Ilm osudalik va sokinlik istaydi. Ilm uni tunlari bilan uni o'tkazishni istaydi. Ilm senga harom, halol, yaxshi, yomon ajratib beradi. Alloh azza va jalla bunday ne'matni faqat noyobgina bandalarga ravo ko'radi va har kimga emas. Endi qaranglar, man jamiyatimizni juda o'ylayman-da, nima uchun aholimiz o'qimayapti, nima uchun aholimiz o'qimayapti, juda jon kuydiraman. Biz turkiylar hisoblanamiz. Turkiylarda azaliy 3 ta muammosi bor. Ot muammosi, bel muammosi va go'sht muammosi. Afsuski, haligacha shu ahvol. Katta mashina, yaxshi bir ayol, iloji bo'lsa ko'proq go'sht. Rim imperiyasi bilasizmi nima uchun parchalangan? Ular juda katta hashamga erishib borib, degradatsiya boshlanadi. Degradatsiya degani jamiyat o'zini o'zi yo'q qilishni boshlaydi. Juda ko'p ovqat yeyishadi. Bu juda qo'pol. Hozirgi kunda bir nimani eshitib, o'zimizda ham shu holat bo'lyapti. Ovqatni hazm qila olmasidan klizma qilib yana ovqat yeyishmoqda. Rim imperiyasida xuddi shu ishlar bo'lgan. Bu parchalandi. Oldik, Germaniya bosib oldi. Keyin kechagida aforizmlar juda kuchlida. Millatni Sadrni Aynini YouTube'da o'qib qoldim. Sadrni Ayni aytadi. Millatni yo'q qilish uchun otish shart emas. Ularni faqat bilimsiz qilib qo'ysangiz bas. Hozir aytganingiz turkiylarni o'sha ot muammosi, bel muammosi va go'sht muammosi haqiqatda O'zbekistonda ham, masalan, yoshlarimizda, to'y hashamlarda bu narsalarni ko'rsangiz bo'ladi. Lekin bu muammoni qanaqa qilib hal qilish mumkin? Muammoni qanaqa qilib hal qilish mumkin? Man juda ko'p o'yladim, ko'p o'yladim. История педагогики degan kitob o'qidimda, oxirigacha o'qolmadim. Kuchim yetmadi. Juda kuchli kitob edi. Lekin Aristotelning ajoyib bir gaplarini o'qib qoldim. Bu ko'p insonlarga yoqmaydi, lekin tushunib olinglar, bu to'ppa-to'g'ri narsalar. 3 xil qalb bo'ladi. Har bir dinda yozilgan eng ustun narsa. Birinchisi o'simlik. Turibdi o'simlik. Funksiyasi oziqlanish va ko'payish. Ikkinchisi hayvon. Hislari va xohishlari bo'ladi. Uchinchisi inson tafakkur qiladi va aql yurgizadi. Endi o'ylaylik, jamiyatimiz kimlardan iborat? Bu to'g'ri narsa. Man sizlarga aytdim, yevreylar farzandlarini uylaridagi kutubxonaga qamab qo'yadi dedim. Shu gapni eshitgandan keyin miyalarim portlab ketdi. Uyimizda bo'lardi 3 ta 4 ta kitob. Adam o'qirdilar, rahmat. Institutda o'qimagan bo'lsalar o'qirdilar. Lekin men o'rtog'imdan so'radim. Yuzlarda kitob bormi? Usta bo'lib ishlaydi. Qiziqish uchun so'radim. 200 dan oshiq xonadonda bo'lgansan. Qaysi birida kutubxona bor edi? Yo'q, hech qaysi birida. Yo'q, ikkita dona xonadonda bor ekan. 200 tadan 198 tasi uyda yo'q. Yana yevreylar aytyapman-ku, ular juda aqlli, ilmli, ularning kitoblari bor. Ular farzandlari to'polon qilganda uydagi kutubxonaga qamab qo'ymoqdalar. Nima qiladi kutubxonada? Kitob yetsa yana jazoni majbur o'qiydi. Ikki xil toifadagi insonlar bo'ladi. O'qiydigan va o'qimaydiganlar. O'qiydiganlar o'qimaydiganlarni boshqaradi, xohlasangiz, xohlamasangiz. Ming ilmsiz inson bo'lgan taqdirda ham u ilmli insonni sotib oladi va uni boshqaradi. Yana bir kuchli narsa. Yevreylarda farzandini tarbiyasi qilisha olmayapti, uddasidan chiqishmadi. Nima qilishadi bilasizmi? Mototsikl olib berishadi. Yaponlarda ham mototsikl olib berishadi. Yaponlarda ham. Nima uchun? Eng yomon ko'rgan dushmaniga mototsikl olib beriladi. Mototsikl o'lim mashinasi. Farzandi tarbiyasi bo'lmadi, bo'lsa ketsin dedi. Turkiylarni bizlar yana talazzularimizdan bir bittasi bizni o'zimizni o'zimiz yedikda. Daraxt chopilayotganda eng qayg'uradigan narsasi nima ekan bilasizmi? Chopilayotgani emas. Uni chopayotgan bolta o'zidan bo'lganida. Biz o'zimizni o'zimiz yedik. Nima uchun? Kitob o'qimadik. Haligacha o'qimaymiz. Bular hammasi planlashtirib keltirilgan. 25 yil plan. Birinchi bo'lib qilinadigan ish. Ilm ahli xor bo'ladi. Bir tiyinga arzimagan inson ko'chalar supuradi, paxta teradi. Ilm ahli xor bo'lgandan keyin nima bo'ladi? O'g'rilar hurmatli insonga aylanadi. Stolni to'riga chiqaramiz. Keyin xalq ommaviy omma qilinadi. Qanday qilib? Oson. Tilni almashtiramiz. Bir yaqinda bir klientim aytdi, sendagi sho'r peshona xalqi yo'q. 100 yil ichida 6-marta tillaringni almashtirib olsalar. Keyinchi eng ayanchlisi menga yoqmaydigan. Senlar ilmni, kitobni shu darajada xor qilasanlarki, senlar kitoblarni hojatxona va makulaturga tashlashni boylashtirsanlar. 2000-yilgacha O'zbekistonda 6000 ta kutubxona bo'lgan. Hozir 250 ta saqlanib qoldi. Yana eng yomon jaholatimiz nima bilasizmi? Ota-onasi o'lgandan xursand bo'lyapti-da, kitoblarni qog'ozini tashlab beryapti. Ilmni xor qilish. Ilmni xor qilib qanaqa qilib yuksalish mumkin? Bo'lmaydi. İlk kitobida yozib qo'yibdi. Xafa bo'lmanglar, bular juda kuchli gaplar. Va bular osonlik bilan olmadi. Qog'ozni narxini oshganini tualet qog'ozidan bilgan insonlar o'ylayvering ular qayeri bilan o'ylashini. Nima millatga aylandi? Kitob sotib o'tiraman-da, qarang, bir kuni 30 ming so'mlik kitob sotdim. 30 ming. Men agar baklashga tersam ko'proq pul topaman. Vagonga chiqsam ko'proq pul topaman. Yonimda bir ayol o'tiradi. Sal teparoq. Gadoychilik qildi-da 1,5 million so'm pul topdi. Undan ham ko'proq pul topdi. Yomon alam qildi-da. Nimaga bilasizmi? Degan buni ham keltirib bergan, hammasi kitoblarda yozilgan. Degan aytadi. Insonlar nima uchun donishmandlarga pul bermaydilar-u, gadoylarga pul beradilar desa, degan aytadi. Ular ahmoq emas, bilishadi ko'r va kar bo'lib qolishligi mumkinini, gadoy holatiga tushishligi mumkinligini. Lekin ular bilishmaydiki, hech qachon donishmand bo'la olmasliklarini. Donishmandliklar ularga alam qiladi. Berishmaydi. Savol berishga qo'rqib qoldim to'g'risi, chunki mana bergan savol bilan sizni dardingiz uyg'ondi. Shundoq bilyapmanki, bu dardingiz bilan man keyingi savolga o'tishga qiynalib qoldim. Endi qaranglar, ustoz. Bir adam rahmat aytib bergan dedi bular. Bir Qrim tatar bir joyda fotiha o'qisam dedilar, duo qilyapsam dedilar. O'zbeklar, sizga hamma narsangizga qoyil qolaman, duolaringizga hammasiga qoyil qolaman. Lekin bitta katta kamchiliklaringlar bor dedilar. Nima ekan bu adam qiziqib turadi, so'radi. O'qimagan bo'lsalar ham ilmlari juda yuksak edi. Mening bilan do'st edilar. Yetibdi shu odam. O'zbeklar hamma narsani so'rayapsizlar, tinchlik, sog'lik, boylik, mansab, hamma narsani so'rayapsizlar. Lekin shu beaql farzandimga ozgina aql ber deb so'ramayapsizlar. Mana katta payg'ambar. Sulaymon payg'ambar yaqinda o'qidim shuni. Sulaymon payg'ambar shoh bo'ldi-ku. Allohdan so'radi, nima mendan istaysan? Sulaymon payg'ambar aqlli edi, nima dedi bilasizmi? Menga shuncha aholi berib qo'yding. Uni boshqarish uchun menga aql kerak. Menga aql ber desa. Alloh nima degan ekan bilasizmi? Sen mendan boylik so'ramading, toju taxt so'ramading, mansab so'ramading, aql so'rading. Men endi senga ularga qo'shib hammasini qo'shib beraman. Yevreylarda eng hurmat qilingan payg'ambari Sulaymon payg'ambar hisoblanadi. U juda ko'p ishlar qilgan. Kitoblari ham juda kuchli. Ularning xonadonlarida kitoblari bor, o'qishadi. Afsus, biz kitoblarga shunchalik bee'tibormizki. Ruslar keladi, qarang, ruslar keladi, bolasi kitob so'rasa nima deyishadi bilasizmi? Indamasdan 10 ming, 15 mingga olib beradi. O'zbeklar kelsa nima deyishadi bilasizmi? Xafa bo'lib ketadi. Nima qilasan kitobni? Boshingni urasan. Kitobni ham o'qirkanmi? Nima qila olasan bu kitobni o'qib? Yur, undan ko'ra ovqat yeymiz. Boshimizga uramiz. Nima, biz jonivormiz, faqat ovqat yeyishga keldik, o'simlikmiz. Ilmga shu darajada. Bir kuni kitobim oldida turib qolib, kitob bir ayol bilan bir erkak nima dedi bilasizmi? Jim ketdim. Bu kitoblarni kim oladi? Bu мусор kitoblarni terib olgan, qara, hammasi makulatura. Shunaqada. Yutdim ichimga. Keyin mani bu yerda bo'lishimga sababchi Shavkat Miromonovich Mirziyoyev. Nima uchun bilasizmi? Mani juda ko'p qarshiliklar bo'ldi. Qo'llarimni qayirishdi. Ustimdan kulishdi, olib ketishdi. Necha marta olib ketishdi. Yonimda o'sha do'stlar barcha himoya qilishdi. O'sha yerda yonimda savdo qiladiganlar. Azoblan. Juda qiynaldim. Qo'rqitishardi, lekin kitob o'qiyman-ku, davomiga yo'q, kurashish kerak. Kurashish kerak. Yo'q, bunaqa bo'lishi mumkin emas. Kurashish kerak. O'rtoqlar aytardi. "Ey, nima qilasan o'qib, nima foydasi bor? Boshqa ish qilsangchi." Yo'q, men kitob o'qiyapman, uyg'onyapman-da. Yo'q, bu faqat to'g'ri yo'l bu, boshqa yo'l yo'q. Emil Zolani Germinal degan kitobi bor. Juda kuchli kitob. Men bungacha juda noshukur banda edim. Juda ko'p nolardim, juda ko'p. Hayotdan juda ko'p nolardim. Hayotim muammolardan iborat edi. Shu kitobni o'qiganimdan keyin mani hayotim kopeykaligini bildim. Man jannatda yashayotganimni angladim. Mani mashaqqatlarim hech narsa emas edi ularning hayotida. 1850-yil ko'mirxonlarda. Xursand bo'lib ketdim. Shundan keyin yo'q. Man jamiyatimni tiriltirishim kerak. Cho'lpon aytganda, uyg'onganlarning vazifasi o'zgalarni ham uyg'otishdir. Abdulla Qodiriy nima dedi bilasizmi? Otilishdan oldin. Nima, siz er yigitni o'ldira olasizmi? Er yigitlar o'lmaydilar. Men abadiy yashayman. Hatto bitta mutolachi qolsa ham. Uylariga muzeylar ochildi. Alisher Navoiy aytadi-da, ba'zi insonlar borki tiriklikda o'likdir. Ba'zi insonlar borki o'liklikda tirikdir. Alisher Navoiy. Qancha shaxslar, ey, o'ylaylar u. Beruniy davrdan beri necha million boy, necha million insonlar o'tib ketdi, lekin kim eslamayapti? Aytdim-ku sizlarga. Bu dunyoga ko'p insonlar o'lgani keladilar. Nima qilyapmiz? Abdulla Qodiriyni aytdingizda, manda hozir ergashuvchan savol, ya'niki jamiyatni uyg'otish uchun mana kichkina bo'lsa ham kitob sotib turib insonlarga ta'sir o'tkaza oldingiz. Erkin Bozorovni hattoki siz bilan ko'rishganligi negizida haqiqatlar borda, yokida bugungi kunda man sizni chaqirib turganimni tagida taqdirlar borda. Bu taqdirlar balkida bizani hozir ko'rib turayotgan yoshlarimizga sababchi bo'lar. Balkida shu ko'rayotgan insonlar, hey, bilasanmi, man Xayrilla aka bilan Millat umidi ko'rsatuvini ko'rib yoshligimda mana shu ishlarni qilganman, yaxshiyam shu ko'rsatuvni ko'rgan ekanmanki, man hozir mana shu darajada jamiyatga hissa qo'shyapman deydigan umidvorligimiz borda. Sizni ham, mani ham, chunki mani ham niyatim xuddi shu. Sizni hozir eshitib hayron bo'lib anaqa qildim. Endi Abdulla Qodiriyga keladigan bo'lsa, Abdulla Qodiriyni nevaralari bilan man birga o'qiganman, Mirxon Qodiriy bilan birga borgan paytimda uyligida bir voqea bo'lgan edi. O'tgan kunlar asari choyxonada yozilgan degan bir anaqaga ko'zim tushgan, ya'ni ko'zim tushmagan, или gapirib bergan bir holat bo'lgan, lekin uyda sodir bo'lgan, u yerga muzey qilib qo'yishgan edi. O'shanda mandagi xayol, o'tgan xayol hozir ham o'tyapti bu. Hozir choyxonalar ovqat yeyishga aylangan, lekin vaqtida choyxonalar kitoblarni muhokama qilib, kitoblar yozilgan yig'ilish bo'lgan ekan. Ya'ni bir choyning ustida yig'ilib, o'sha yerda o'sha o'tgan kunlar asarini muhokama qilishgan ekan. Ular, odamlar iltimos qilgan ekan o'ldirmaslikni: "O'ldirmagin, qoldirgin, именно Kumushni o'ldirmagin, iltimos, tirik qolsin", deganda Abdulla Qodiriy: "Agar man Kumushni o'ldirmasam, o'tgan kunlar hech qachon o'tgan kunlar bo'lmaydi", degan hodisani eshitganman. Lekin bu hodisadan nima xulosa olasan desangiz, choyxonalar agar, mani ichimdada, agar choyxonalar kitobni muhokama qiladigan sharoitga, vaziyatga aylansa, bu jamiyat o'zgara oladi degan fikrim bor. Yo'q, undan ko'ra yana ko'p narsalar bor. Qarang, mana masalan, hozir aytdingiz Qodiriyni o'lishini. Mana yaqinda Rerix kitobini o'qidim. Yo'q, Rerix emas, "Shambala из Avatara" degan kitobini o'qib chiqdim. 2000 nusxada chiqqanda. Rus tilida ko'proq o'qiyman. Ilmim yuksalishiga rus tili sababchi bo'ldi. Rus tilini rahmatli otam o'rgatganlar menga. E, qarasam, asosan kitoblarim eski, букинистский kitoblar asosan rus tilida. Sovet davrida 2,5 milliarddan oshiq kitob nashr qilingan. 33 yildan beri makulaturaga tashlab yo'q qilinishi olmayapti. Shu darajada ko'p kitob ishlab chiqarilganda. Qarang, haligacha tomon qilishyapti. E, mana masalan, Qodiriyni otilgani to'g'risida gapirdingiz, Erkin Bozorov bilan shu haqida ham gaplashdim. Bu juda kuchli gap. Olimlarning yengil hayotlari ularning qarg'ishlaridir. Yengil hayot bo'lishi mumkin emas. Olim bo'lmay qoladi. Olimlarni osamiz, o'ldiramiz, ko'zlariga qo'rg'oshin quyamiz. Ahmad Donishni gapini gapirdim-ku sizlarga. Olimlar xuddi oq qushlarga o'xshaydilar. Ular ko'pincha qora qushlar atrofida paydo bo'ladilar. Lekin qora qushlar oq qushlarni ko'pincha o'ldiradilar. Nima uchun? Lekin yana oq qushlar qora qushlar atrofida paydo bo'laveradilar. Nimaga deyilsa, ular qora qushlar qanchalar qoraligini anglatirib qo'yish uchun. Yana bu to'g'risida juda ko'p o'yladim. Yaqinda men buni tarjima ham qildim. Bu juda kuchli gap. Eshitinglar, bu hikoyat tarzida berilgan, bu Jugashvilini tarjima qildim o'zim. Videosini ko'rib menga ta'sir qildi. Nima deyiladi bilasizmi? Bir inson sehrgar deyilyapti, cho'pon. Qo'y boqar ekan. Har kuni ro'zg'orga bitta qo'y so'yadi. Ro'zg'orga bitta qo'y so'yganda qo'y baliqda qarshilik ko'rsatadi. Qochib ketadi qo'ylar. Ushlab kelishi qiyin, vaqt ketadi. Qo'ylar ozib ketadi. Bir kuni o'ylab turibdi, nima debdi bilasizmi? Bitta qo'y chaqibdi. "Ey qo'y, qo'y. Sen kimsan? Men qo'yman. Sen qo'y emassan, sen insonsan. Inson meni do'stim bo'ladi. Sen bilan maslahatlashib turamiz." Ikkinchi qo'yni chaqirdi. "Sen kimsan? Men qo'yman. Sen qo'y emassan, sen shersan. Qo'rqaman va hurmat qilaman. Sen bilan maslahatlashib turamiz." Uchinchi qo'yni chaqirdi. "Sen kimsan? Men qo'yman." "E, sen qo'y emassan. Sen bo'risan. Qo'rqaman, hurmat qilaman, maslahatlashib turamiz." Bunday qilib har bir qo'yga alohida-alohida aytib chiqdi. Ertasiga bitta qo'y chaqirar ekan. Boshqa qo'ylar qarab turar ekan. Alohida gaplashmagan. Qo'yda qo'y chaqiryapti ekan. Ana qo'y nima bo'lar ekan bilasizmi? Shu darajada bo'lar ekanki, bo'ynidan pichoq tortguncha jim turaverar ekan. Orada qo'ylar ko'payibdi, semirishni boshladi, hammasi sharoitlari yaxshi. Lekin goh-goh qo'ylarning orasida donolari chiqib qolar ekan. Bu yerda ish noto'g'ri ketyapti. Nimadir noto'g'ri bo'lyapti. Qo'ylar o'zi ushlab berar ekan. Buni har kim tushuna olmaydi, men sizlarga ma'nosi bilan tushuntirib beraman. U boshqa hikoyaga ham to'g'ri keladi. Bu hukmdordan so'rashibdi. Nima uchun bu aholingiz shu darajada bo'ysunuvchan, boshqarish uchun juda oson? Qanday qilib bu natijaga erishdingiz? Bu juda oson. Pishib-pishib yetilib turgan bug'doylarni uzib olsangiz bas. Jamiyatning donalarini uzib olish degan. Kerak bo'lsa, mani ham uzib olish kerak. Bo'ldi. Men keragidan ortiq bildim manimcha. Donalar uzib yuboriladi. Bu boshqarish sistemasi. Stalinga доклад ketgan. O'zbeklarda korrupsiya ko'payib ketdi. O'zbeklardan qo'rqmanglar. Nima uchun deyilsa? Ular kassaga o'xshaydi. Xohlagan payti uyga kiramiz. Qoplab olib chiqib ketaveramiz. Kimdan qo'rq? Ruslardan. Nima uchun? Ular to'plab, to'plashib o'tirishmaydi, yeb ichib kayf qilib yurishadi. Bu narsa yana ikki marta bo'ldi. Samarqand. Oxirgisini bilasiz, Ahmad bo'ldi. Kerakli paytda olib. Mana Yanush Korchak degan ustoz o'tganda, u bilasizmi qanday Yanush Korchak, polyak. 150 ta talabasi bilan saqlanib qolaman degan. Uni Matyush Первый, boshqa kitoblari ham bor. Nemis hali keladida, "Kelsang saqlab qolaman", deydi. "Studentlaringni pat olib qolamiz", deydi. "Yo'q", deydi, "men studentlarimni alda olmayman", deydi. "Ular men bilan birga kiraman. Agar saqlab qolsangiz, ular bilan qo'shib saqlab qoling", deydi. Газовый kameraga xuddi paraddek kirib ketishadi. 150 ta talaba bilan, yo'qmi 80 ta talaba bilan. Shu inson ajoyib gapni gapiradi, bilasizmi? Injener. Injenerni tayyorlashga 5 yil vaqt ketadi. Ustoz. Yo'q, ustozni tayyorlab bo'lmaydi. Ustoz bo'lib tug'iladilar. Har kimga emas ustozlik. Har bir ota ona o'z farzandini kuchli universitetda o'qitishini va o'z sohasida eng yaxshi mutaxassis bo'lishini istaydi. Chunki to'g'ri tanlangan oliy ta'lim kelajakdagi muvaffaqiyatli sohani poydevori hisoblanadi. Millat umidi asoschisi sifatida siz ota onalarga nega aynan farzandingiz bizni universitetda tanlash bo'yicha 5 ta aniq sabab aytaman. Birinchisi, aynan Millat umidi universitetida o'qigan talabalarimiz bizni talablarimizga javob bersa, 100% ish bilan ta'minlanadi. Albatta, ular nafaqat O'zbekistonda, balki xalqaro miqyosida ishlash imkoniyatiga ega bo'lishadi. Ikkinchidan, biz xalqaro tashkilotga a'zo bo'lganligimiz tufayli bizni talabalar dunyodagi 500 ta universitetda almashinuv ta'lim yo'nalishida o'qishlari mumkin. Va albatta bu ularga xalqaro tajriba va juda ham ko'p imkoniyatlar eshigini ochadi. Uchinchidan, har bir yo'nalishdagi talabalarimiz nafaqat diplom bilan, balkida xalqaro sertifikatlarni olish imkoniyatlariga ega bo'lishadi. Va bu albatta talabalarimizning kasbiy qiymatini bir necha barobarga oshiradi. To'rtinchidan esa buni bu yil kiritdik. Har bir talabamiz o'z startapi va g'oyasi bo'lsa va ular talabalar orasida yutib chiqsa, bizning universitetimiz tomonidan ajratilgan jamoa ularga imkoniyatlarni yaratishadi va moliyaviy qo'llab-quvvatlanadi. Beshinchidan esa buni doim aytib o'taman, global insonga aylanish uchun yoshlarimiz safar qilish kerak. Aynan Work and Travel dasturi bo'yicha bizni universitetimiz talabalarga juda ham ko'p imkoniyatlarni yaratadi. Farzandingiz kelajagini mahalliy bozor bilan cheklamay, xalqaro bozorda ko'rishni istasangiz, Millat umidi universiteti aynan to'g'ri tanlov bo'ladi. Batafsil ma'lumot olish uchun albatta quyidagi link orqali ro'yxatdan o'ting. Qarang, Didroni bitta o'sha joyida yozilganda olim insonlar yoki kitob o'qiydigan insonlarni, hali aytdim, ikkita dunyosi bo'ladi dedim. Chunki kitob o'qiyotgan paytingizda o'sha kitobdagi holatga tushishga harakat qilasizda. Tushmagan odam kitob o'qigan deb bilmayman. Ya'niki har bitta holatda o'zingizni hozirgi vaziyatingiz bilan sizni xuddi ani avataringizga o'xshagan bitta holat yaratib, o'sha holatda u kitobni holatiga tushishga harakat qilinadi. Didroni o'sha menga o'qitgan joyingizda olim insonlar, ilmli insonlarga vazifa bering, ya'niki daraja bering, ministrlik darajasini bering yokida unga eng zo'r ayolni bering yokida eng zo'r ovqatni bering, u hech qachon o'zini ichki dunyosi, ya'ni yana boshqa dunyosini almashmaydi degan narsani aytdim. Shu bo'yicha ham gapirib bersangiz. Shu aytyapman, olimlar, masalan, Epikur aytadi, bizada ko'proq insonlar o'limdan qo'rqadida. Epikur aytadi, o'limdan qo'rqmang deydi. Nima uchun o'limdan qo'rqasiz deydi. O'limdan nima uchun qo'rqasiz deyilsa, u bor bo'lsa siz yo'qsiz, u yo'q bo'lsa siz borsiz, nima uchun qo'rqasiz? Seneka aytadiki, bizada qo'rquv, bilasizmi, yoshligimizdan singdiriladi, ota onamizdan birinchi bo'lib. Dorivozlarda bola 2 yoshgacha dori o'ynashni o'rgatilar ekan. Nima uchun bilasizmi? 2 yoshgacha hech kimdan qo'rqmaydi. Birinchi qo'rquvni ota onamiz singdiradi. Manga adam rahmatli shaytonlar o'tiribdi derdilarda daraxtlarda. Tasavvurim kimga edi? 20 yoshgacha qo'rqib yurganman. 20 yoshgacha qo'rqardim. 20 yoshimdan keyin tasavvurlarim kamayib qoldi. Qo'rquvlar afsonaga ekanligini tushunib yetdim. O'ylamasangiz qo'rqmaysiz. Keyin olim yo'q, ular hatto shayton bilan gaplashib aytsa, shayton aytadi senga, ey, man senga mansab beraman, boylik beraman, joy beraman desa, iya deydi, boshingga urib. Bir kuni mana Sarvar olam yaqinda o'qiganman ancha oldin. Sarvar olam masjidga kelib tursalar, shayton turgan ekan. Allohning maxluqoti, nima qilib turibsan desa. Bu yerda insonlarning ibodatini buzgani kelgan edim. Nima uchun jim turibsan desa. Bu yerda olim uxlayotibdi. Nima anaqasi bo'ldi? Agar hozir bularni buzsa, olimning uyqusi qochib ketadi. Menga keyin ko'proq zarar etadi. Ikki kitobida yozib qo'yilgan. Iblis ma'lum shayton bir mo'min olimni yo'ldan ozdirguncha mingta johil musulmonni bemalol yo'ldan ozdiradi. Johillik, bilimsizlik. Boyagi sen aytayotganimdek, johillarning abadiy harfnoqlari qo'rquvdir. Ular qo'rquv orqali boshqariladi. Chingizxonni Batiy degan kitobi, Chingizxon Vasiliy degan kitobi, Chingizxon Batiy Последний memoria. O'zbek tilida ham chiqqan, juda kuchli gap. Bilmadim, bundan keyin balki dushmanlar ko'payib qolar menga. Nima deydi bilasiz? Batiy butun Rossiya, Yevropani bosib olgan. Men rohiblar, shamanlar va Domlalarni juda yoqtiraman. Men ularni soliqlardan ozod qilib, oltin kumush paysalar beraman deydi. Nima uchun unday deysiz desa, ular meni xalqimni cho'pchaklarga ishontirib, menga bo'ysunuvchan qilib beradi. Din oddiy insonlar uchun haqiqat, faylasuflar uchun yolg'on, davlat uchun juda foydali. Ey olimlar, bilasizmi? O'limni bayramdek kutib olishadi. Umar Xayyom qanday o'limi bo'lgan bilasizmi? Men o'lim holatlarini kuzatib yuraman-da. Umar Xayyom o'limidan oldin bunday kitob quchoqlaganda nima degan bilasizmi? Juda ko'p do'stlarim bor edi. Juda ko'p shogirdlarim, juda ko'p qanun qarindoshlarim. Lekin men umr bo'yi kitobchalik do'st topa olmadim. Qo'llarida Ibn Sinoni kitobi bo'lgan. Kechagida bir soqolli yana odamimiz bor-ku, ilm markazida gapiradilar. Shu to'g'risida gapirdilar, anaqalar to'g'risida gapirdilar. Ozgina eshitdim. Lekin uncha menga qiziqmas edi. Ibn Sinoni bir ajoyib aytgan gaplari borda. Nima deysiz, dila bilasizmi? Men shu darajada ilm bilan shug'ullanardimki, hatto tushlarimda ham masalalar yechib chiqardim. Gapi eshitgandan keyin miyalar chirsilab ketib qoldi. Qanaqa qilsa tushlarida masalalar yechib chiqishi mumkin? Lekin bu hayotimda bo'lgan. Faqat ish masalasida. Vagonda shunaqangi ko'p kepak tashardikki, tashiyverganimdan tushlarimda kepakni tashlab chiqardim. Ustilarimga yopib olib uxlardim. Tushimda. Amakim bilan somsa sotardik-da. Somsalar bordi, baqirashim kerak bo'lardi. Kuniga 2 so'm pul berishardi. Yaxshi edi lekin. Somsalar bordi, baqirib urganimdan tushlarimda ham somsalar bordi, baqirib chiqardim. Turib ham somsalar bor derdim. O'rtoqlar bilan gaplashayotganda ham somsalar bordi, baqirib yuborardim. Ilm ham shunaqa. Ko'p o'qiversangiz tushlaringizda masala yechib chiqasiz. Bir er-xotin ayollar borda, insonni DNKsini o'ylab topishgan. Juda ko'p o'ylab urishgan, nemislar bo'lishi kerak. Juda ko'p o'ylab urishgan. DNK qanday holatda bo'ladi? DNK qanday holatda bo'ladi? Ular tushlarida masalaga yechim topganlar. Qanday qilib bilasizmi? Ilonlar birlashganini, chirmashganini ko'rganlar. Yaxshilab tekshirsa, DNK shu holat. Qarang, hozirgi gapingizda jon bor deyman. Nega? Chunki man yoshligimda matematika musobaqaga qatnashib, matematika repetitorga juda ko'p borganman. Bir kuni ismam chiqib, ismalab tush ko'rganimda faqat misol yechganman. Hattoki doktorga borganimda yaxshi narsalarni o'ylagin deganda, nima yaxshi, nimani yaxshi ko'rasan? Suzishni yaxshi ko'rasan. Bu basseynni o'yla, cho'milayotganingni o'yla deyilganda, basseynni cho'milayotganini o'ylaganimda suvni ichida ruchka bilan daftar olib, yana misol yechib ketardim. Shunda odamlarni do'stlari, O'tkir aka, sal vaqt ber, нагрузка katta bo'lyapti. Agar bu нагрузка bilan ketsa, o'ziga o'zi gapiradigan bo'lib qoladi deb mani tortganlar-da. O'shaning uchun hozir tushlarda ham bizani ko'rib turgan insonlar yozishligi mumkin kommentariyaga, kimda xuddi shunaqa holatlar bo'lgan va nima holatlar sizlarni nima vaziyatga olib kelgan. Hozir mana akamiz o'zlarini ish paytlaridagi holatda aytdilar. Menda ham xuddi shunaqa holat o'sha yoshligimda o'qigan paytimdagi vaziyatda bo'lgan. Man keyingi savolim, pastda Beruniy haqida bir suhbat bo'ldi, o'sha yerda to'xtatib qoldim, ming bor uzr, chunki Beruniy haqidagi xabarlarni, holatlarni, vaziyatlarni siz bu yerda hozir bizani xalqimizga aytib berishingizni istadim. Beruniy. Beruniyni katta kitoblarni o'qimaganman, lekin kichkina hayotlari to'g'risida kitob o'qib chiqardim. O'lim holatini gapirdim-ku. Ularni ham, Beruniyni ham o'lim holatlarini aytib beraman. Beruniy olamdan o'tmoqdalar. Shogirdlari keladi. Shogirdlar kelib hamdardlik bildiraman desam, menga ilm ber deydilar. Ustoz, siz narigi dunyoga ketyapsiz, nima qilasiz? Shogird, men bilmasdan ketishni xohlamayman, bilib ketishni xohlayman. Ilm berib, ilm olib, shogirdlar chiqib ketganda olamdan o'tadilar. Yana o'limdan qo'rqmasligini deb akademik Pavlov, uni eshitgansizlar biologiyadan. Uni ham o'qidim. O'lim holati. O'lib o'tdi. Kelinglar, meni o'lim holatim bekor ketmasin, ilm fani uchun xizmat qilsin. Shogirdlarni atroflariga taxlab qo'yadilar-da, o'lim holatlarini yetib turadilar. Qarang, bunaqa kuchli. Mana yaqinda eshitdimmi? Mani atrofimga bilasizlarmi, faqat jamiyatni tirik insonlar keladi. Ya'ni o'lik insonlarni demayman. Mana Umar Xayyom ruboiyni aytisini aytdim-ku, buni tarjima qilganman. Bitta bola o'zbekchasini qidirdim dedi, topolmadim. Lekin rus tilidan men tarjima qildim. Nima deyildi? Mana shu gap ko'p klientlarimga aytaman. Bozorda donolik sotdilar. Qaytimiga qarilik berdilar. Hech kim qaramadi, hatto o'tib ketdilar. Qo'lim bilan ko'rsataman, o'tib ketish, o'tib ketishyapti. Bozorda ahmoqlik sotdilar. Qaytimiga yoshlik berdilar. Insonlar navbat turib oldilar, qaytimni unutdilar. Keyin ta'lim to'g'risida juda jon kuydiryapmiz-ku. Qarang. Ko'p hali uylanmagan bolalarga shu maslahatni beraman. Bir bola bor edi, 19-20 yoshda, 5 yil oldin kelgan edi. Man biznes qilaman dedi. Man hayotim, tajribamdan o'tgan. Man biznes qilganim foydasi bo'lmadi. Uylangin, ukam, dedi. Uylansang, rizqing kengayadi, dedi. Gapimga kirmadi. Keldida, aka, dedi, 5 yil har xil balo ish qildim, lekin o'xshamadi ishlarim. Aytuvdim-ku, dedi. Lekin to'xtadim, buni ham bir hikmati bor. Man 5 yil oldingi inson emasman, dedi. Nafs tarbiyasi kitobida yozib qo'yibdi. Ayollar bir xil xafa bo'lib qolishinglar mumkin, lekin bu ham haqiqat. Yevreylarda avlod ham ayoldan hisoblanadi. Erkak kishidan o'tgan qon ayolga ko'proq o'tadi. Ayoldagi qon erkakka ko'proq o'tadi. Uylansangiz, aqlli, farosatli ayolga uylaning. Agar uylanmasangiz, ming siz aqlli bo'lgan taqdiringizda ham sizning farzandlaringiz telba bo'lib tug'iladi. Nima uchun unday deyilsa, erkak kishidan bir hujayra, ayol kishidan ikki hujayra o'tiradi. И tarbiya. Olimlarga o'qigan bo'lishingiz kerak. Tarbiyaga 1 yoshli bola olib kelishadi. Olib kelsa, 1 yil kech qolding. Hayron bo'ladi, qanaqasiga 1 yil kech qolishi mumkin, o'zi tug'ilganiga 1 yil bo'ldi. Tarbiya ona qornidan boshlanar ekan. U yerdan qochib keta olmaydi. Olimlar tekshirib ko'rishgan. Ertak aytib berishadi. Har kuni bitta ertak. Tug'ilgandan keyin so'rashibdi. Qayerdan bilasan? Yo'q, men aytib bersam onasi. Men buni bilaman derkan. Qanaqasiga bilasan? Eshitganman. Bir ayol ham kechaga aytdi. Yosin surasini qo'yib yurar ekan. Bolasi turganda Yosin surasini biladi. Birinchi bilib qo'yinglar, insonning qulog'i paydo bo'ladi. Buni ham olimlar sinab ko'rishgan. Shunaqangi vakuum qilishganki, hech qanaqa uning ichiga informatsiya kira olmaydi. Hech qanaqa. U shu yerda hech narsa rivojlanmagan. Iloji yo'q. Informatsiyasiz iloji yo'q. O'shaning uchun tarbiyamiz bizni ona qornida boshlashimiz kerak. Ertaga aytib bering. Erkak kishi baribir uyga qaralmaydi. Nima uchun? Ro'zg'or uchun yurib yuradi. Ayollarimiz o'qisa, uylarda kutubxona bo'lsa, Tohir Malik Shaytanat kitobida yoziladi. O'qigan bo'lishingiz kerak. Nima deyiladi bilasizmi? Juda kuchli joyi bor. Ikkita kelini bo'ladi, Turkiyadan olib kelingan. Yevropa ta'limini olgan. Bu o'zbeklarga hayron qoldim, deydi. Qanday xalq ekan, deydi. Desa, nimaga unaqa deyapsiz desa, uylarni qarang, juda hashamdor. Ayollar umrlarini g'iybat uchun sarflamoqdilar. Xonadonda bitta kitob topolmadim. O'tgan kunlarni Asadbekni qizi zo'rg'a kutubxonadan qayerdandir topib olib kelib beradi. Uyida yo'q edi. Hashamga berilib ketib qo'yganmiz. Man ham uyda bir kitob mavzusi ko'tarilganda eng qimmat 200 ta kitob qo'yilgan. Ya'ni endi qimmat deganim, то есть taxminan 1000 dollarga o'sha narsani qurdirtirganmiz. Albatta, farzandlarimiz, uydagi insonlar o'qish uchun. Lekin hozir mana shu telefon degan balo chiqqan. Bu baloni ichida hamma narsa bor. Ijtimoiy tarmoqdan tortib boshqalargacha. Bu narsaga rosa harakat qilgan qilamiz hammamiz, lekin shundan uzdirib kitobga o'qittirish uchun qamab qo'yish kerakmikin deb ham o'ylab qoldim haligi gapingizdan keyin. Yo'q, man har xil metodikalarni qiziqib yuramanda. Qarang. Ko'p xonadonlarda bizada kitob yo'q-ku. Ha, ko'p xonadonlarda kitob yo'q. Man eshitib yuraman, surishtirib, nima bo'lyapti, nima qo'yapti. Bizlar xonadonimizda juda ko'p kitob bo'lardi. Erkin Bozorov o'zlari kechagida aytdilar. Uyimizda, ha, eslayman, mana uyimizda ko'p kitob bo'lardi, ozgina yirtardim. Uyimizda portret bo'lardi. Keyin sekin asta qiziqib kirib qoldilar. Endi tasavvur qiling, xonadonimizda kitob yo'qda. Mayli, bolalarimiz yirtsin, ustilariga chizsin. Ko'p odamlarni eshitganman. Uyimizda ko'p kitob turaverardi. Keyin bittasini olib sekin qiziqib o'qib ko'rdim. Keyin boshqalari o'qib ketdim. 10 ta kitob o'qib chiqsin. Jahon adabiyotlarini zo'rlarini o'qib chiqsin. Yoshlarga birinchi qiziq kitoblar berishimiz kerak. Masalan, Robinzon Kruzo, Приключения Марк Твена. Juda kuchli kitoblar. Ular bolalarni juda qiziq qilib yuboradi. Masalan, Sariq temir meni bolalarga qiziqroq kitoblar. Keyin yana eshitib olinglar. Agar o'zinglar kitob o'qimasanglar, bolalaringni otib tashlasanglar ham o'qimaydi. Yevreylarda shunaqa qilar ekanda, bolasini oldida ishdan charchab keldi, o'qigisi kelmayapti, o'qib bo'lgan. O'qimasa ham varolab o'tirar ekan. Siz qayerdan biladi o'qiyaptimizmi, yo'q. Sizni ko'z ko'yingiz bo'ladi. Siz telefon o'ynayapsizmi? Telefon o'ynaydi. Keyin telefon to'g'risida biz sizlarga ko'p narsalarni gapiraman. Yo'q, ko'p emas, 3 ta nima informatsiyam bor. Yaqinda Qozog'istonda bir ish bo'ldi. 13 yoshli bola. 13 yoshli bola adasi qo'lidan telefonni tortib oldi. Nima bo'ldi bilasizmi keyin? Kechasi o'zini adasini, o'zini onasini, o'zini buvisini so'yib tashladi shu bola. Yaqinda bir o'zbek ayolini 6 yoshli qizi O'ldi. Nima uchun o'ldi, bilasiz? Biz yosh bolaga chaqaloqligidan beryapmiz. Ko'z зрачка lari hali tasavvur qilib yaxshi rivojlanmagan, rang retseptorlarini ajrata olmaydi. 6 yoshda ko'zi rak bo'lib o'ldi. Qo'shnimiz bolalar ko'zi g'ilay bo'lib qoldi. Mashinasini sotib tug'iladi. Sizlarga jim bo'lishni xohlasizlar. Bolalar rasvo bo'lishini. E'tibor beringlar. Albatta, bolani bu narsadan to'xtatish o'zi aslida ota onani o'zini tarbiyalash bilan bog'liq. Sunzini kecha gapini o'qidim deyapman-ku. Siz farzandingizga tarbiya bermoqchimisiz? Oldin o'zingizni tarbiya qiling. O'zingizni пример qilib ko'rsating. Mana masalan, ayolim kitob o'qimasdi. Mana shu kechagi videoyim chiqqandan keyin qiziqishni boshladi. Ayolimizga kiyimlar olib beraylik. Ko'plarimiz sharoitimiz bor. Kiyimlar olib beraylik. Mayli. 500 mingmi, 1 millionmi, 10 million. Lekin bir shart qo'yaylik. Kitob o'qisinlar. O'tgan kunlarni o'qib chiqing. Bitta emas, ikkita ko'ylak olib beraman. Sizni farzandingiz tarbiyasi aniq bo'ldi. Yaxshi bo'ladi. Sizlarda ko'pinglarda sharoit bor. Kutubxona qiling. Arzimagan pulga tushadi. Agar rus kitoblarini olsangiz, xohlasangiz o'zim ham qilib beraman. Juda arzonga tushadi. O'zbek adabiyoti ham. Nimasi sizga ko'p odamlar puli ko'p. 40-30 ming so'mdan arzimagan pulga tushadi. Lekin ayollarga kitob berishimiz kerak. Keyin yana bilib olinglar, bu narsa kitobida ham yozib qo'yibdi. Konfutsiy aytadi. Insonlarni qo'rqiting, azoblang. Hatto ularni boshini tanasidan judo qiling. Siz ularni qo'rqitib, azoblab, har qanday holatga solib boshqarsangiz bo'ladi. Lekin siz ularni qo'rqitib ham, hatto azoblab ham, hatto boshini tanasidan judo qilib ham ilmga majburlay olmaysiz. Bu Xudoning ne'mati. И nimaga o'qimaydi, nimaga o'qimaydi, jon kuydiramanda. Qur'onni o'qimaganman, 30 varaqni o'qiganman, lekin bitta javobini olgan edim. Ularning qalblari qulflab qo'yilgandir. Ko'zlari ko'z, quloqlari kardir. Keyin jamiyatimiz nimaga o'qimayapti, bilasizmi? Aristotel aytadi. O'quv ta'lim markazlarining oldilarida ko'ngilochar markazlar bo'lishi mumkin emas. Institutdan chiqing, oldida lavash, maktabning oldida Counter Strike o'yinlari, ko'ngilochar markazlar. Nima uchun? Ular ko'ngilochar markazlar insonlarni ilmdan chalg'itib yuboradi. Biz ham maktabdan qochib nuqul PlayStation o'ynardik. Oxirida man qochmasdim. Ko'ngilochar nima uchun? Yaqinda yana bir holat bo'ldi, qaranglar. Bitta aka 3 yildan beri qizimni repetitorga tayinladim. Juda ko'p pulim ketdi. Foydasi bo'lmadi. Lekin otasi aqlli edi. Nima ish qildi bilasizmi? O'sha joydan qizini olib ketdi-da, hammasini oldiga olib borib qo'ydi. Bu uzoqroq joyda edi. Qiz 1 yil tayinlanib institutga topshirdi. Uni o'rtoqlaridan ozod qildi-da. O'rtoqlar uni o'qishini xohlashmaydi. Ilmsiz insonlar borku, ilmli bo'lishini xohlashmaydi. Nima uchun bilasizmi? Ulardan ajralib qolasiz. Ajralib qolasiz. Ular xohlashmaydi o'zini круг idan chiqarib yuborishni. Masalan, donolar aytadi. Donolar 40 ta dononi bahsda yengib chiqishi mumkin, lekin bitta ahmoqni bahsda yenga olmaydi. Ahmoqning kuchi unga dononing bas kela olmasligidadir. Hozir man sizga qarab turib, uchta qizim bor dedingiz. Xudo xohlasa endi yosh ekan, kattasi 6 yosh, kichkinasi 9 oylik. Lekin biza IELTS imtihonini olib kelganmiz, butun jahonga chiqish imkoniyatlarini yaratib kelamiz. Har doim o'zim yaxshi ko'rgan, dildan ko'rgan odamlarga o'sha IELTS imtihonini sovg'a qilamanda. O'sha xudo xohlasa uchala farzandingiz ham bizada IELTSni tekinga topshiradi deb niyat qildim. Hali kichkina ekan, ancha borku, lekin yaxshi niyatda, agar o'sha paytgacha hayot bo'lsa, albatta sizga sovg'a qilaman deb niyat qildim. Rahmat, salomat bo'ling. Rosa o'zi bog'chaga ham pul berishga qiynalaman. Yaqinda onamdan oldim, qarz oldim. Ayolim ish qiling deyiladi. Qiling, ish qiling. Haqiqat ishga. Yo'q, man oldin ishlashim mumkin edi, lekin hozir ishlolmay qoldim. Nimaga bilasizmi? Man boshqa insonga aylandimda, ozodman. Keyin jamiyatimni uyg'otyapman. Ko'p qizlar institutga topshirdi. Ko'p bolalar institutga topshirdi. Ko'p hurmat qilishadi meni. Ko'p noyob kitoblarni topib berdim. Даже кандидат наук lar bo'lishdi. Kitob beraman. Nimaga bilasizmi? Hozir endi xafa bo'lmanglar, hozir Chorsuda ko'p kitoblar sotilyapti. Man 3 ta tema bo'yicha aytaman. Din masalasi bo'yicha. Qanday qilib boy bo'lish to'g'risida. Keyin qanday qilib tabib bo'lish to'g'risida kitoblar. Mukammal fizika, matematika, ximiya, yaxshi mukammal fan kitoblari yo'q. Ular faqat sovetdan qolgan kitoblar. Ingliz tili. Xafa bo'lmang, ingliz tili to'g'ri o'rgangan yaxshi. Juda yaxshi darajalar, katta natijalar olish mumkin. Lekin sizning kitoblaringiz ingliz tilida qimmat turadi. Bilasiz, ingliz tilida 30 dollar, 40 dollar turadi, bilaman kitoblarni. Yaqinda bir holat bo'ldi. Elektron kitoblar bor-ku. Bittasi aytyapti. Mani jiyanim Amerikada o'qirdi, doktor. Lekin qimmatroq bo'lsa ham kitob sotib olardi. Ustozi nima debdi bilasizmi? Sani man bugundan hurmat qilishni boshladim. Bugundan boshlab alohida senga dars beraman. Nimaga desa, san qimmat bo'lsa ham kitob sotib olasan. Biz buni tekshirib ko'rganmiz. Elektron kitoblar baribir boshda qolmaydi. 80% esdan chiqib ketadi. So'rab ham ko'rdim. 10 ta kitob o'qishdim, hech narsa xotiramda qolmadi. Kitob o'qib xotirada qolmasa nima kerak bu? Endi tasavvur qiling. Elektron kitob. Mayli, kichkina broshurkalarni o'qirmiz. Lekin katta ensiklopediyalarchi. Ko'zni rasvo qiladi. Bizga bitta kitob o'qishimiz kerak emas, butun umr o'qishimiz kerak. O'shaning uchun yaxshi kitoblar afsuski rus tilida. Endi ularni tarjima ham qilib bo'lmaydi. Mukammal tarjima qilish, masalan, hozir masalan Google tarjimada qilishadi, u kitobni ma'nosi o'rganib ketib qoladi. O'shaning uchun bolalarga, ko'plarga endi xafa bo'lmanglar, rus tilini o'rganinglar deyman. Nimaga desanglar, sizlarga jahon adabiyotiga keng yo'l ochiladi. Xohlagan adabiyotingiz, xohlagan fanida o'qishingiz mumkin. Masalan, yadro fizika. Oddiy рабочий borib qarang. Ishlayotadi 500 dollardan. Yadro fizikada yaxshi o'qisa, 35 ming dollar bir oylik oylik. 35 ming dollar. Lekin u 10 yoshidan 10 yil o'qishi kerak. O'sha kitoblar arzimagan pul turadi. Hatto 5 mingga olishi mumkin, tekinga ham olishi mumkin. Man bir paytlar 400 dollarga kitob sotib olardim. Rahmat. Hozir aytib turib, ishonasizmi? Qancha kitobni qimmat sotib olsangiz, uni shuncha qadrlab o'qir ekansiz. Bitta dona varrog'i ham qoldirmasdan o'qiysiz. Nega? Chunki unga juda ham ko'p pul sarflagansiz. Uni qadri agar pulga nisbatan bo'lganda ham o'qish imkoniyatini oshiradi, agarda o'sha pulni siz topgan bo'lsangiz. Yaqinda bir qiziq video ko'rdim, bir sartaroshga. Instagramda. Ularni kam tomosha qilaman, lekin bilib qo'ying, baribir man ham o'qigan ta'limda ham yomon narsaga inson qonida bor, yomon narsalarni ko'p ko'rishga harakat qilaveradi. Bitta sartarosh bolaga sochini oldiryapti-da, yosh bola. Pul muammo emas, 100 dollar dedi. O'sha yerga kommentariy yozib qo'ydi. Sochlarini olib qo'ydi, unda massaj pasaj qilib qo'ydi. Ukam dedim, birinchidan pul sani o'zingniki emas dedi. Keyin dedim, man bu 100 dollarga dedim 65 marta soch oldirar ekanman. 25 ming, 30 mingga oldiraman. Pul o'ziniki emas. O'ziniki bo'lsa, man Hojiboy Tojiboy rahmatli aytardilar-ku. O'zi millioner deydi. Millioner deydi. Ada bitta velosiped olib bering. Man millionerman bolam, san emas. Ishla, gazeta sotadi. 39 dollar pul to'playdi. Ertasiga olib bersa, yo'q bolam, man millionerman, bir kun ishla, yana olasan. Keyin yana buni bilasizmi, juda kuchli narsani eshitgandim. Bir boy o'g'li velosiped so'radi. Olib bermadi, nima uchun bilasizmi? Ada pulingiz bor-ku, olib bermaysizmi desam. Bolajonim, man senga velosiped olib bera olmayman. Lekin qo'shnilarimiz olib bera olmaydi. Qo'shnilarimizni uyida janjal bo'lishni boshlaydi bular. Man keyin bundan keyin o'ylab qoldimda, bizani ham mahallamizda bitta dona bolani velosipedi bo'lardi, hammasi orqamizdan yuguraverardik. To'g'risida ular olib berisha olmaydi, sharoitlari yo'q. O'shaning uchun qo'ldan kelgancha bir-birimizdan ajralib qolmasligimiz kerak. Keyin yana ko'p gapiriladi-ku. Otamdan qolgan dalalarda aytiladi. Bo'ladigan el deydi, bir-birini botirim deb qo'llab-quvvatlaydi deydi. Bo'lmaydigan el bir-birini go'shtini yeydi deydi. O'zbek, o'zbek deysan, o'z-o'zingni yeysan. Jorj Orwell 1984 kitobini o'qigansizlar? Hayotimizga to'g'ri keladi shu, bilasizmi? Aytib bering. Ayting, ayting. Ular juda og'ir sharoitda dunyoga keladilar. 12 yoshga chiqmasdan mehnat qilishga majbur bo'lishadi. 30 yoshga chiqar chiqmas uylanadilar. Ularning onglarini televizor, futbol, pivo, yomon xulqli ayollar va omma boshqaradi. Va ular 60 yoshga yetmasdan olamdan o'tadilar. Amma G'oyibota qabristonida o'zim qilxona. Kirib so'radilar, kimlar o'tyaptilar? Erkaklar. Yoshlar nechida? 30, 40, 50, 60. Nima uchun? Umrlarida qo'llariga kitob ishlamadilar. Bir klienti bor, 97 yoshga chiqqan. O'zbeklarda bu kam holat. O'zbek ayol. Kitob oladi, nima deydi bilasiz? Bolam, yashagim keladi. Xolajon, nima uchun yashagingiz keladi desam, kitob o'qiyman-ku, davomli bilgim keladi, yashagim keladi. Sizga hozir qo'lingizga nech pul mablag' bersa, nima qilgan bo'lardingiz? Shavkat Miromonovich Mirziyoyev mani uyg'otishimga sababchi bo'ldilar dedim-ku. Manga juda ko'p qarshiliklar ko'rsatilgan paytda, qiyinchiliklar paytimda menga prezidentimiz ruxsat bergandir. Nimaga? Prezident. Haqiqatan ular birinchi bo'lib qilgan qoidalari bor-ku, bilasizmi? Xalqimiz uyg'onishga kuchli sababchi bo'ldilar. Kitobchilarga tegmang degan qarorlari bor, Vazirlar Mahkamasi. Shuni menga qalqon bo'lardi. Menga prezident ruxsat bergan. Prezident ruxsat bergan bo'ladi. Juda ko'p muammolarim bo'lgan. РУВД larga ketish, qo'llarimni qayrish. Keyin yana prezidentimiz ajoyib gapir gapirdilar. Uyg'oninglar dedilar. Uyg'onish bu juda katta narsa. Mana shu 4 yil orasida uyg'onib qoldim. Xuddi Cho'lpon aytgandek, uyg'onganlarning vazifasi o'zgalarni ham uyg'otishdir. Jamiyatimiz uyg'onishga. Keyin yana aytdilar, menga diplom kerak emas. Manimcha, man isbotladim diplomsiz ham ilm olishni mumkinligini. Rey Bredberi aytadida, men institutda berilayotgan ta'limni kutubxonadan tekinga oldim. Sizdan davlatlar yashiradigan, ustozlar yashiradigan, insonlar yashiradigan sirlarni kutubxona sizga tekinga beradi. Yana Beruniy to'g'risida fikrlarimiz ko'p, ozgina uzr, chalg'ib ketib qolyapti, juda ko'p miyada informatsiya. Ha, Beruniyni xalqi поддержка qildi. Aytdimmi shu joyni? Men o'shani kutayotgandim hali. Beruniyni xalqi поддержка qildi. Beruniy kambag'al xonadondan chiqqan edi. Uni yeyishiga noni yo'q, qiyin xonadon edi. Xalq bizdan ham ziyoli chiqsin. Biz ham ko'tarilaylik, kambag'al bo'lsak ham dedi. Oxirgi burda nonlarni berishdi. Oxirgi nonlar. O'ziga och, saqlab qolsa bo'ladi, lekin madrasaga o'qishlarga berishdi. Beruniy butun umr uchun xalq uchun xizmat qildi. Beruniy kuchli gap gapirdi, bilasizmi? Olimlar bor edi, mendanda darajasi buyuk. Lekin afsus, ular boylik va nafs yo'llarini tanladilar. Ulardan nima qoldi? Bir siqimgina tuproq. U xalq uchun ilm bilib qo'yinglar. U xuddi quyoshga o'xshaydi-da. Boylik bo'lsa, uni saqlab qolishga harakat qilaveradi. Masalan, Epikur aytadi: siz boylikka erishib tashvishlardan qutulmoqchimisiz? Yo'q, sizning tashvishlaringiz ko'payadi. Boylik qo'riqchilarga aylanadi. Ilmchi. Yo'q, ilmni olsam odam quyoshga o'xshab qoladi-da. Jamiyat uyg'onib tarqatgisi kelaveradi, tarqatgisi kelaveradi. Ular jamiyatni boshqacha qilishga harakat qilishadi. Qarang, Beruniy paytda bir anaqa o'qiganman. Ustozim ham aytib berganlar, rahmatulloh aka ustozim. Beruniy buyuk matematik bo'lganliklari sababli podshoh ular uni doim urushga, o'tga, bo'tga borsa, o'zi bilan olib yurgan ekan. Birinchi sababi, Beruniydan juda qo'rqqan ekan. Ikkinchi sababi, Beruniy doim eng zo'r maslahatni bergan ekan. A vazirlar uni har doim yomon ko'rgan ekan. Ikkita holat bor. Birinchi holat, Beruniy olib ketganda urushda qatnashmaslik uchun tog'lar orasiga tashlab ketib, ehtiyot qilib, keyin urushdan qaytayotganda olib kelishar ekan. O'sha tog'larni orasiga qatnashib tashlab ketgan paytda tog'ni tepasiga chiqib, yerni o'lchamini o'lchab qo'ygan ekanlar-da. Adashganlari bir 100-200 kilometrga adashgan ekanlar. O'sha radiusi bo'lib, bitta qog'ozga yozib, bundoq tashlab qo'yilgan ekanda. Shuni aytib berganlar, keyin ikkinchi aytib bergan narsalari, vazirlar nega yomon ko'rar ekan? Chunki Beruniydan oxirgi maslahatni Beruniydan olar ekanlar. De Beruniyni chaqirib maslahat berilganda hamma vazir qarshi chiqqan ekanda. Vazirlarga qarab turib, vazirlar debdilar, man hozir qaysi eshikdan chiqishimni kim aytib bersa, o'sha vazirni bergan tavsiyasini olaman degan ekanlar. De xuddi o'sha musobaqada Beruniy ham qatnashgan ekanlar. Hamma vazirlar endi o'zini birinchi eshikdan, ikkinchi eshikdan, uchinchi eshikdan, to'rtinchi eshikdan, bir to'qqiztacha eshik bo'lgan ekanda. O'sha to'qqizta eshikni tanlashgan ekan. Beruniy rosa yozibdilar-da, hisob kitob qilib yozib, keyin qog'ozni o'girib, faqat bitta shohim, bitta iltimos, bu qog'ozni ochganingizda eshikdan chiqib qaytib kirganingizda oching deb aytib ketgan ekanlar. Qaysi eshikdan chiqishingizdan qat'iy nazar, o'sha eshikdan chiqib qaytib kirib, keyin mani qog'ozimni oching deyilgan ekan. Keyin o'sha qaytib chiqib, eshikdan chiqib qaytib kirganlarida to'qqizta vazir, man to'qqizta eshikdan ham chiqmayman, ya'ni shohlarni doim berkitilgan eshigi bo'ladiyu, o'sha eshikdan chiqingki, hatto Beruniy ham adashishini shoh ham ko'rgisi kelgan ekanda. O'sha yashirin eshikdan chiqib turib qaytib kirib shuni ochganda javob, siz to'qqizta eshikdan chiqmaysiz deb yozilgan ekan. Buni man o'zim aytmoqchi edim, maniki ta'sirliroq siznikida ko'ra. Ayting. Mahmud G'aznaviy yonida Beruniy yuradi, Ibn Sinoni ham ushlamoqchi bo'ladi. Juda ko'p davlatlarga joy qaytaradi, orqalaridan juda ko'plab quvlab yuradi, ushlolmaydi. Xalq ham yordam beradi Ibn Sino. Mahmud G'aznaviy Beruniyni chaqiradi. Kelayotganlarida ustalarni ko'radilarda, Mahmud G'aznaviy chaqiradi. Bugun qaysi devor eshikdan chiqaman? Beruniy aytadiki, hali mani ilmimni yerga urmoqchimisan, deydi. Yo'q, mani ilmimni yerga urolmaysan. Bu to'rtta eshikdan ham chiqmaysan. Sharq tomondan beshinchi eshik qurdirasan. Shundan chiqasan, deydi. Qayerdan bilding, dedi. Bilardim. Bilarmiding, deydi Mahmud G'aznaviy. Ha, bilardim. Hozir seni ko'ramiz, deydi. Beruniyni olib chiqadida minoradan tashlab yuboradi. Beruniy qo'llari singan, qovurg'alari singan holatda keladida. Ha, Mahmud G'aznaviy nima deydi bilasizmi? Bilarmiding buni ham desa, bilardim, deydi. Qayerdan bilishim mumkin? Uyimga boring, kutubxonamni oching. Mana shu kitobning ichida 17-varog'ida yotibdi. Bugun shu meni Mahmud Shoh G'aznaviy minoradan tashlab yuboradi. Olimlar, bilib qo'ying, ular davrlardan o'tib ketadilar. Ular har bir insonni qandayligini, nima o'ylashini, hatto tafakkur qilishini, hamma narsasini bilishadi. Ular juda kuchli insonlar. Jamiyatimiz farishtalar deb o'ylayman. Qarang, har bitta voqelik, harakatli har bitta joyda boshqacharoq aytiladi. Lekin man o'qigan joyda bu hikoya asosan Beruniyni Mahmud G'aznaviy o'sha anaqadan otib yuborilganini aytiladida. Lekin vaqtlar o'tib, bir oy, 2 oy o'tgandan keyin Mahmud G'aznaviyga muammo keladi, ya'ni dushman bosib kelyapti degan muammo kelganda vazirlari javob berolmaydida. Vazirlari javob berolmay qolgan holatda, mana agar man Beruniyni hozir saqlab qolganimizda, Beruniy manga har doim yaxshi ma'lumotni berardi, deganda shogirdi kelib, shohim, bir qoshiq qonimdan keching, hazrat tiriklar, deb chaqirtirgan holati bo'lgan ekan. Ya'ni hozir hikoyalar bir biriga mos bo'lmasligi mumkin, lekin mavzusi, ya'ni voqelikka negizi bir xil demoqchiman. Bu davrlar olimlari hisoblanadida. Davrlar olimlari abadiy yashaydilar. Bizdan keyin ham ularni bizga kitoblari qoladi. Masalan, bizadan o'zi adabiyot rivojlanishiga Gretsiya borib taqaladida. Gretsiya borib taqaladi. Falsafa, matematika, fizika, astronomiya, hammasi Gretsiyadan olib, manba Gretsiyadan olingan. "Мифы и легенды Древней Греции" degan kitob bor, Akun. O'zbek tiliga bircha paytlar tarjima qilingan ekan. Shuni kitobni o'qish kerak. Prometey bor, bilasizmi Prometey? Nimaga bilasizmi? U nima qilgan edi? Ilm tarqatgan edi. Zevsni huzuridan olovni olib, xalqqa olib tushdi. Ular qora edilar. Lekin Zevs qahri kelib, mendan olding, dedida, uni xochga taqib qo'ydi. Qoyada har kuni kelib jigarni burgut yerdi. Aytdim-ku sizga, Rerix. Olimlarning yengil hayotlari qarg'ishlaridir. Ularning o'limlari biz uchun saboq. O'lim eng oliy maqom hisoblanar ekanda, insoniyat uchun saboq bo'lsin. Bitta savol: judayam ko'p ma'lumotga ega bo'lish insonni balansdan chiqarishga olib kelmaydimi? Bilmasdan balansdan chiqqan yaxshi emas. Qarang, masalan, boya sizga gapirmoqchi edim. Kuba. Aholimiz o'qimayapti, to'g'rimi? Kubada bir ajoyib ish bo'lgan ekan. Kubada ziyolilar qatlami tekshirib chiqilganda 80% ayollar bo'lib chiqqan. Akademik natijasi darajasida. Nima qilib? Hayron bo'lishdi, qanaqa qilib bu natijaga erishdi? Ularni biz na maktab o'qitdik, na institut, hech narsa yo'q. Bu paytda, eski paytda, boya choyxonada turib gapirdingiz-ku, bizada chiget, piget, majda chuyda narsalar qilib o'tilganda, zerikib qolmaslik uchun bir ikkita inson dostonmi, hikoyalar aytib turgan. Ayollar-ku, bir-biri bilan urushib ketishi mumkin, to'polashib ketishi mumkin. Bittasi o'ylab turganda, keyin gazeta, kitob ovoz chiqib o'qib beriladi. Endi tasavvur qiling, 10 yil davomida qancha gazeta, qancha kitob. Ularning darajasi akademikdan oshib ketishgan. Endi bizani ham jamiyatimiz hozir ko'plarni baribir o'qita olmaymiz, qiyin. Lekin buni qonun darajasida ko'rib chiqilsa, kelinglar, har bir sexga, tikuv sexiga ishga, mayli, bir soat emas, 30 minut, 20 daqiqa. Chiroyli chiroyli hikoyalarni qo'yib beraylik. Eshitish urishadi sekin sekin, ovozku qayoqdagi ashulalar eshitganda ko'ra. Sekin sekin jamiyatimiz uyg'onib boradi. Uyg'ongan jamiyat juda ko'p narsaga erishadi. Bilimsiz xalq hech qachon ozod bo'lolmaydi. Mana hozir ko'ryapmiz, o'zgarishlar bo'lyapti. O'zgarishlar, mana Garvardga kirgan talabamizni yaqinda olib chiqdi u, MITga kirgan talabalarimizni olib chiqdi u. Sekin sekin insonlar ko'tarilib, ilm olish kerakligi va to'g'ri ilmni to'g'ri joyga borib olishligini intilishyapti. Hozir Chiqayotganimizda bir qizimiz IELTS imtihoni topshirayotgan edi. Siz kutib turolmadingizda, bir gap aytdingiz. Shu gap bo'yicha fikringizni bersangiz. Aytyapman-ku, ayollar kitob olganda man xursand bo'laman. Ilmli ayol madrasadir, u jamiyatni, xalqni tarbiya qiladi. Erkaklarimizdan ko'ra ko'proq ayollarimiz o'qisa, erkak o'zi tosh davridan beri mehnatda yuradi. Ayollarimiz ko'p o'qigan. Mana buni man faktlar bilan gapirishni yaxshi ko'raman-da. Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Nima deb? Bir ayol bor, matematikadan dars beradi. Shu aytdi menga. Mana shu gapimni eshitdi-da, nafs tarbiyasi to'g'risida gapirgan. Menga dedi, xo'jayim dedi, yaqinda dedi, katta rahmat senga xotinim dedilar. Nimaga unaqa deyapsiz desam, sen mani sinfdoshim eding, yaxshi o'qir eding. Man seni tanlab xato qilmagan ekanman. Sen menga ajoyib farzandlarni tarbiya qilib berding. Ular institutlarda katta-katta yaxshi joylarda ishlashadi. Ko'ryapsiz? Ilmli ayolni tanlash kerak. U sizning farzandlaringiz. Keyin har bir buyuk shaxsning oldida buyuk ayol turgan. Chingizxonning oldida Amir Temur. Buyuk shaxslarni buyuk bo'lish uchun uning ajoyib ayollari bo'ladi. Ular uylariga уверенный bo'lgandan keyin buyuk ishlarni qila olishadi. Shuning uchun ayol eng muhim turadi. Lekin haligi savolimga javob olmadim. Sizga qancha pul bersa nima qilardingiz degan. Menga sharoit bo'lsa, xalqimizni yaxshi insonlari bo'lsa, ilmni qo'llab-quvvatlaydi deyapman-ku. Ko'chada sotaman. Xalqimizda kitobga talab yo'q. Ko'p. Fizika, matematikani xohlashyapti. Kitobga ham hatto borolmay qoladigan holatlarim bo'ladi. Yaqinda 3 oy oldin 200 ming so'm pul topolmayapman. 100 ming, 150 ming, 80 ming savdo qilaman. Ro'zg'orga kirib ketadi. Pul yo'q, kitob olishga pul yo'q. Bir amallab zo'rg'a qarz oldim. Yo'q. Bir odam Osvensimga tushgan ekanda. Osvensimga tushgan ekan, bilasiz. Shu inson ajoyib gapni gapirgan ekan. Allohga sizning kim bo'lishingiz muhim emas. Allohga sizning yaxshi inson bo'lishingiz muhim. Bir yaxshi inson 200 ming so'm ehson qildi menga. Bildida qiynalib turganimda kitob ola olmayman. 200 ming so'm pul. Xudo ham xohlaydi-da. Shu 200 mingga bir amallab ayolim 3-4 kunga uyga ketgan edi. 100-150 ming to'plab qoldim. 350 ming bilan kitobga bordim. Kitob ham bir barakali bo'lib ketib qoldi. Keyin ko'p insonlar menga ehsonga kitob tashlab ketishadi. Sotib ol deyishadi, sotib olishga pul bo'lmaydi-da. Bizga ehsonga berib ketsanglar yaxshi dedim. Tushunadigan insonlar ehsonga shunday kitoblarni qoplab tashlab ketishadi. Qog'ozga yo'q bo'lgandan ko'ra senga berganimda yaxshiroq deyishadi. Nimaga beraman? Keyin menga ham yetimxonalardan kelib turishadi. Mana bularga beraman. Keyin odamlarni ko'ziga qarasangiz bilsangiz bo'lar. Qanday yaxshi odam, qanday yomon odam. Ko'ziga qarab turib bilasiz. Puli yo'q. Berib yuboraman, olib ket. Siz ishonasizmi menga 150 minglik kitob? Ishonaman. 500 mingni ham ishonaman. Olib ketib qolsa ham man qayg'urmayman. Nima uchun? Uni o'qiydi-da. Eronda mandagi kitob sotadiganlar bor, kitobni ham yig'ishtirmas ekan hamda. Nima yig'ishtirmaysizlar desa, kitob o'qiydigan odam kitob o'g'irlamaydi. O'g'riga kitob nima keragi bor? Yana bir ajoyib faktni gapirib beraman sizga. Bir o'g'rini ushlashibdi-da. Nima uchun o'g'irlik qildik? Pul kerak. Qancha? 1,5 ming dollar. 1,5 ming dollar beramiz. Ajoyib bitta sharti bor. Qanaqa? Shu kitobni o'qib tugatasan. Xo'p, bir hafta muddat. Bir haftadan keyin kelibdi. Aytishdi, qani, qanaqa kitob ekan? Bu juda ajoyib kitob. Muqovalari qattiq. Ustlari yaxshi. Kinolari, ashulalari bor. Juda sifatli ishlab chiqarilgan. Xo'p, kitob nima haqida? Aytyapman-ku, muqovalar qattiq, juda sifatli ishlab chiqarilgan. Kinolari, ashulalari bor. Pulni bering. Berib turing kitobni bu yoqqa. 1,5 ming dollar. Hatto ochmabsiz. Ular bilishadi dedi. Hatto ochmasligini. Aytdim-ku, Erkin Bozorovda ham gapirdim. Braziliyada qamoq jazosiga berilganlarga bitta kitob o'qib chiqqanligi uchun 3 kun qamoq muddati kamaytirilar ekan. Bizada ham ko'rib chiqilyapti. Bu juda yaxshi narsa. Nimaga desangiz, Suxomlinskiy degan domla o'tgan, sizni kasbingiz. Shu aytadi. Men deydi, jinoyat bo'lgan xonadonlarni tekshirib chiqdim. 48 ta xonadonda bor yo'g'i 39 ta kitob topdim. Lekin xonadonlarda kutubxona bo'lgan xonadonda bir dona ham jinoyat bo'lganini ko'rmadim. Tirik insonga nima keragi bor o'g'irlik qilishni? Kun o'tganiga xursand bo'ladi. Kun o'tgani o'zi bayram hisoblanadi. Masalan, faylasuflar aytadi. Ha, sen ekan gapini gapirganda, faylasuflar aytadi. Haqiqiy bu dunyoda faqat yosh bolalar yashaydi deydi deyishadi. Nima uchun unday deyilsa, Ular o'tgan kuni va kelayotgan kunni o'ylashmaydi, faqat bugungi kun bilan yashashadi. Bu asl haqiqat hisoblanadi. Ertaga kim kelishini kim javob bera oladi? Yo o'tgan narsani qaytarib bo'lishi mumkin. Shuning uchun falsafani o'rganinglar deyman ko'pincha. Hayot yengillashadi. Faylasuf, olimlar o'zi gapirishgan. Bizani ko'rayotgan yoshlarimizga, ota onalarga nima maslahat bergan bo'lardingiz? Nimalarni qilishligini istardingiz? Qaranglar, ota onalar, o'zim ham otaman. Yaponlarni maqoli bor, o'sha yer joyida ham aytdim. 1 yillikka reja tuzsangiz, guruch eking. 10 yillikka reja tuzsangiz, daraxt eking. Bir umrlik reja tuzsangiz, ajoyib farzandingizni tarbiya qiling. Qornini to'ydirasiz farzandni. Och qolmaydi. Och qolmaydi, o'lmaydi. Och qolmaydi, lekin siz uni miyasini to'ldirishni o'ylang. Ko'p учебный центр larga berishyapti, ozgina o'qib olishadi, tortib olishadi. Yo'q, bering, unga ilm bering, kitob o'qiting. Uni tarbiyasi muhim bo'ladi. Olimlardan so'rashadi-da, farzand tarbiyasi uchun nima qilaylik? Oddiy bir kitob bering. O'qisin, o'zingiz o'qing. Lekin ular agar o'zingiz o'qimasangiz, ular ham o'qishmaydi. Agar kitob doimiy hamrohimiz bo'lmas ekan, kitob yaqin do'stimiz bo'lmas ekan, yaqinda Sayram ko'chada nima bo'ldi bilasizmi? Bir inson o'zini nogiron adasini musorxonaga tashlab ketdi. Nima uchun? Men bu narsani ko'p gapiraman. Afsus, bizda ko'p ota-onalar farzandlarini qo'ylar deb o'ylashadi menimcha. Faqat ovqat berishadi. Undan ko'ra qo'y boqqan foydaliroq deb bilaman. Bir bir bilasizmi, uni semiratib sotsa bo'ladi. Farzand sotilmaydi. Keyin kechagida bir bola keldida, buvisi aytyapti, o'qimayapti. Man juda kuchli gaplarni gapirdim. Bolasanmi, bolajon dedim. Hozir Afrikada odamlar loydan kulcha yeyishmoqda. Ota-onalar o'zini farzandlarini sotmoqda. Nima uchun bilasizmi? O'sha yerda Wi-Fi tekin ekanda, lekin quduqi yo'q. Wi-Fi tekin, quduqi yo'q. Nimaga bilasiz? Wi-Fidan u informatsiya oladida, pul xohlashni boshlaydi. Nima qilish kerak? Ular специально qilishadi, farzandlarini sotish uchun. O'shaning uchun juda muhim, tarbiyaga muhim e'tibor berishimiz kerak. Adam rahmatli aytib bergan edilar buni. Bu savolga to'g'ri keladimi yo'qmi bilmadim, lekin bu to'g'ri narsa. Bolam dedilar, erkaklar nima uchun buzilib ketdi bizada bilasanmi dedilar. Nimaga desam edi, ishxonalar yo'q bo'ldi. Erkaklar ko'chaga chiqdi. Bozorga. Bozorda ular qo'yilmadilar. Ular nima bo'ldi bilasanmi bolam? Majbur bo'ldi o'z ayollarini bozorga olib chiqishga, qizlarni. Keyin nima bo'ldi? Ayollar pul topishni boshladi. Qizlar. Erkaklarning obro'si bir tiyin bo'ldi bolam. Uy erkaklar bo'lib qoldi. Bizni mahallamizda umr bo'yi narda o'ynab o'tishdi, ko'rardim. Maktabga borardim, kelardim. Maktabga borardim, kelardim. Umr bo'yi narda o'ynab o'tishdi erkaklar. Adam rahmatli aytardim-ku, erkak kishini qo'llab-quvvatlash kerak. Erkak kishi, erkak kishi, erkak kishi. Butun dunyodagi hamma narsalarga, buyuk ishlarga erkak kishilar sababchi bo'lgan. Mana shu narsalar mani uncha sabab bo'ldi deb o'ylayman. Erkakni obro'si tushib qoldi. И yana bir ayol gapirdida. Davlat ham xuddi bir oilaga o'xshaydi. Unda erkak kishi ustun bo'ladi. U qattiq qo'l va adolatli bo'ladi. Uydagi har bir inson unga so'zsiz bo'ysunadi. Xuddi shunday davlatda ham shunday tinchliklar. Shunaqa mani fikrim. Xayril aka, bizani ko'rsatuvimizga kelganingizdan xursand bo'ldik. Sizni agar topmoqchi bo'lsa, demak, Ibn Sinodan, o'sha kitoblar sotadigan joydan bemalol yoshlarimiz, bizani ko'rayotgan har bitta inson ko'ra oladi. Nega? Chunki man bularni поддержка qilgim keldi. Ya'niki hammada uyda kitoblar bor. O'qib bo'lgan kitobinglarni boshqalarga ulashganingizdagina u kitob yanayam manfaat keltiradi. Agar uyingizda hamma odam o'qib olgan kitobni kimga beraman desa, albatta Xayril akamga Ipak yo'li metrosini oldiga berishingizni istayman. Chunki bular boshqa insonga yetkazadilar. Asosan tirikchilik shundan deb bilsa ham, lekin bularni qo'shayotgan hissalari, hattoki sizlar ham buni his qilgan bo'lsanglar kerak, bu inson ikki dunyoli inson. Kitob o'qigan insonda har doim bitta dunyodan boshqa dunyosi bo'ladi va u dunyoni hattoki siz ministrlik daraja berasizmi yoki boshqa daraja berasizmi, hech qachon almashmaydi va u inson boshqa insonlarga qaraganda baxtli inson deb qo'rqmasdan aytgan bo'lardim. Xayril aka, kattakon rahmat, suhbatingizni, o'zingizni fikrlaringizni, maslahatlaringizni biza bilan ulashganingizga va albatta siz bilan yana ko'p ko'p uchrashamiz. Behbudiy aytadi, yaxshi, saxiy klientlarim kelib qoladi bir xil paytda, aytaman: Turkiston elini ilmsiz qoldirmang, ilm ma'rifat yo'lida ishlayotganlarni qo'llab quvvatlang va ularni boshlaridan silang. Bir kuni yana bir inson kelib gapirdi: "Bu dunyoda jannatni his qila olasiz", dedi. "Qanday qilib?" desam, "Yangi tug'ilgan go'dakni hidi. Bu dunyoda, ha, jannatni hidini hidlaysiz, bu yangi tug'ilgan chaqaloqni hidi. Bu dunyoda", dedi, "jannatni his qila olasiz", dedi. "Qanaqa qilib?" desam, "Ilm ahli bilan suhbat, ilm ahliga yaqinroq yuraylik." Rahmat. Albatta, ilmli inson bilan yaqin yurarkansiz, albatta sizga ham yuqadi va harakat qiling, nafaqat o'zingiz, balkida farzandlaringiz bilan ilmli insonlarni atrofida bo'lishlikka, chunki biza beshta hissiyot orqali bir birimiz, tanamiz bir biridan oladi. Suhbatimiz uchun, sizni vaqtingizni olib bu suhbatni ko'rganligingiz uchun sizlarga ham tashakkur va albatta kommentariyalarda keyingi keyingi insonlarni qaysi birlarini chaqirsa manfaatli bo'ladi jamiyatga desak, o'sha insonlarni yozib qo'yishingizni va keyingi ko'rsatuvlarda albatta biz o'sha insonlarni chaqiramiz. Rahmat, salomat bo'linglar. Rahmat.